Mamijat Nodir To'xo'jalovich O'zbekistondan jigar operatsiyasi bilan olib yurardim. Shu paytda nima qilib Hindistonga keldim. Kelganim sababli jigar nimasi bilan operatsiyaga kirishga tayyorlanib, dokumentlar bilan tayyorlandim. Va yaxshi nimalar bilan chiqib, operatsiyadan yaxshi natijalar bilan chiqib, hozirgacha yaxshi bo'lib yuribman. Shu sababli doktorlar hammaga, Vivikka va shuyda tarjimonchi bo'lib yurgan bolalar Ozodbek, Bekzodbeklar, Fazliddinlarga ming rahmat. Shular orqali aeroport tarjimai hollar bilan kelib, shu yerlarda shifo topib ketdik. Mening ismim Muzaffar Do'nerman. Shu akam jigar operatsiyasi bilan kelganmiz Hindistonga. Operatsiyadan sog' salomat chiqib, infeksiyalar yaxshi, Xudoga shukr. To'rtinchi analiz topshirdik, javob bo'ldi, Xudoga setga uchamiz. Hammaga rahmat. Tarjimonchilar biz aeroportdan kutib, sog' salomat dokumentlari bo'ldik, hammasi joyida. Doktorlarga rahmat, tarjimon hammasiga katta rahmat.